Bootsy. Ha, Peter, Bootsy'ni ko'rmading mi? Men uni hech qayerdan topa olmayapman. Xavotirlanmang, May xola. Men uni kechki ovqatga cho'roqtirib ko'raman. Oh, rahmat, Peter. Menimcha bu mushukchani qidirish operatsiyasi. Bu yaxshi ish, faqat o'rgimchak uchun. Kino bo'lgandan so'ng ishni boshlaymiz. Bootsy! Bootsy! Oh, yo'q. Bootsy, u yer sen uchun xavfli. Menga o'xshab devorda o'rmalay olmaysan. Mayli, faqat qimirlama. Olg'a, o'rgimchaklar. O-o-o, meni o'rgimchak hissiyotim qandaydir ogohlantirish berdi. O-o-o, ya! Ha! Hoy, Bootsy! Endi qayerga ketding? A? A? Ha? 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 O'sha yerda qimirlama. Men ketyapman. Ushladim. Sen yaxshisan. Endi tezroq uyga borishimiz kerak. Men xolam mening xonamga kirgunga qadar. Hoy, Peter. Men hali ham Bootsy'ni topa olmayapman. Peter, qara, Bootsy qaytib kelibdi-ku. Oh, ovqat ham tayyor. Ha, agar ulgurmay qolganimizda May xola meni o'rgimchak odamligimni bilib qolardi. Senga ham rahmat, ovoz chiqarmay turganing uchun.